Bo'lsa-da, hamma og'aylar senga havas kelardi. Qolganingga qara, senga yarashibdi. Endigi Matizdan berasizlarmi? Boshqa pul kamroq edi. O'zim arava tortaman bozorda. Menga qara, aravakash, arava tortib boshdan pulini to'la olaman deb o'ylayapsan. Bor, aravangni tort. Mani aravakashga beradigan singlim yo'q. Bor, tengingni topgin, aravakash. Yaxshi ko'rish aybmi? Yo halol mehnat qilish aybmi? Bugun Rossiyam charchadim, ona. Og'ir yukni ko'tarib aravakashlik qilishdan emas. Insonlarni kiyimingizga qarab, hayda bo'lgan moshinangizga qarab, qilayotgan muomalasidan. Ertaga kim kim bo'lishini bilmaydi. Erkakni omadi bilan o'ynash bo'lmaydi. Yig'lamang, ona, duo qiling. Alloh omading bersin. Zo'rlardan zo'r bo'lgan Xudoyo. Sani ham davring tezsin. Kelikda kelar ekan ko'zga nam, o'tib ketar og'ir kunlar, onajon. Xudo berar, kelar davr bizga ham. Ahvolingni qara, aravakash. Senga yarashibdi. Onajon, urib tursa Arava tortib boshdan pulini to'la olaman deb o'ylayapsan. Bor, aravangni tort. To'xtamayman, onajon. Mani aravakashga beradigan singlim yo'q. Bor, tengingni topgin. Zo'r. Oldin yoshligimiz.